O'zgidrometeorologiya markazi 28-dan 30-gacha iyun kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir don like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 18-23 daraja, kunduzi 28-29 iyunda 35-40 daraja. 30-iyunda 33-38 daraja issiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.